Assalomu alaykum, Katyolus kanalining hurmatli tomoshabinlari. Mana katta-katta katyolarni ham ko'ringlar. Tepinsalar katyolus. Bu Andijon viloyatiga 8 sotik issiqxonaga, tepinsaga. Bu Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumaniga, Qorajidagi 500 kvadratli xonadonga 70 kilovatli katyolimiz. Bu 90 kilovatli katyolimiz. Bu Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Boltako'lga 150 kvadratli xonadonga gazli katyolimiz. Umrda uzoq yonish xususiyatiga ega katyollarimiz. Bir kunda mana 3ta katyolni bitirdik. Xudo xolasi dastlabki qilib beramiz. Videolar davomida katyol o'rnatilishini ham to'liq ko'rsatamiz. Bunga shunday katyollar kerak bo'lsa yozib beramiz. Videolarga albatta like bosing, kanaldagi mehmonlar albatta partitsiya satilmasini bosib qo'ying.